Ozoddan, Jamshidxon Eshonboydan bir tirik ot, Siroj ukasidan, akasidan 300 ming, Baxidan 200, yana 200 kimdandi? Sardordan 200, bir tirik ot 700 mingda, Sho'rchidan Odil Choxon, Sheroboddan Xurshid polvonda mashhur Chinor. Chinor. Char muxlis qarsakni qarsillatib. Choxon berilib qiyin tursin. Birinchi navbatda tabrik. Chinor. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar, muxlislar. Otibozlar. Bugun biza ukamiz katta yelga to'y beryapti. Bitta qo'l ochib duo qilaylik. Ilohi amin. Mana shu to'y berayotgan yigitlar nasib bo'lsa yurtimizni bayrog'ini tepaga ko'taradigan yigitlar bo'lsin. Otasini baxtiga, onasini baxtiga sog' salomat yursin. Mana shunday to'ylar har birlaringizni xonadonlaringizda bo'lsin. Hayda! Amin. Allohu akbar.